السلام عليكم. جراند فادر مخدم لاره اشتي لاره زاويد الشي لاره مام بو مراجعة تنبلان سلقة التماس قماخ شما سلقة تشكور التماسم مان خاضر كويت بلان كسال لاندم سلبلان بلش لي ما خام كسبي لما برخفت دان بير كسال ما analiz javoblarim chiqqaniga 3 kun bo'ldi. Положительный chiqdi. COVID to'g'risini aytsam, men juda ham beparvolik qildim. Aptekada vaqt umuman maska taqmadim. Perchatka taqmadim. Maskaga ham vaqti kelganda bir xil payt be'tiborlik qildim. Shuni oqibatida menda mashka kasallik kelib chiqdi. Mani birdan bir iltimosim sizlardan obязательно перчатки taqinglar qo'linglarga maskalarni hech qachon bez maska ishlamanglar iltimos sizlardan bu kasallik yo'q deb o'ylamanglar bor ekan azob lekin judayam og'ir ekan shuncha kun men qiynaldim endi borgan sari nafas qip kelyapti nafas olishga juda ham qiynalib ketyapman. Hozirda endi tibbiyot xodimlarini ham ishim ko'p deb bahona qilgan oqibatida menda 3 kun bo'ldi kasallikni javob chiqqaniga, lekin hali hech qat bizaga telefon qilib kasallik chiqibdi deb olib ketishdi gul xabar olayotgani yo'q. Hamma yoqqa murojaat qildi. Kasallik chiqdi, положительный. Ahvolim og'ir. Borgan sari nafas siqyapti desa, hech kim ishi yo'q. Joy yo'q. Bolnitsalarda joy yo'q deb hech kim xabar olayotgani yo'q. Faqat og'irlanib ketamiz deyapti. Lekin meni ahvolim hali hech kim kelib ko'rgani ham yo'q. Men bitta o'zim edim. Mana bugundan boshlab uyimizda yana 3 kishiga qo'shildi. Faqat sizlardan birdan bir iltimosim judayam e'tiborli bo'linglar hurmatli hamkasblar ko'chada ham ishxonada ham obязательно перчатка maskadan foydalaninglar hech qachon bez перчатка qo'linglarni ishlatmanglar hech nimaga qo'linglarni antiseptiksiz suvda qilmanglar sizlardan iltimos oilanglarni uyinglarni farzandlaringlarni manga o'xshab riskka qo'ymanglar начальствоga ham iltimosim faqat mani tushuninglar начальстводагилар tag'in noto'g'ri manga vahma qilib yozdi demanglar man birdan bir iltimosim bilan vahma qilish niyatida emasman faqat hamma o'zim qiynalganimga boshqalarni qiynalishini hech ham xohlamayapman sababki hozir hech qaysi shifoxona olmayapti faqat uyda ekan shuning uchun iloji boricha o'zinglarni ehtiyotinglarni o'zinglar qilinglar jon o'rtoqlar faqat o'zinglarni ehtiyot qilinglar bu kasallik judayam qiyin erkan iloji boricha maskasiz hech qachon maska perchatkasiz savdo qilmanglar